Qishloq sharoitida hammomga ketadigan, necha pul bo'ladiganiga qiziqadiganlar uchun. Bu tagidagi ipki mramor oynasi, rakovinasi 750 ming, oynasi 250 ming, ipki mramor 220 ming. Mana shu. Keyin nasos bittali filtri polni tagida joylashgan. Nasosimiz 55lik bo'lgan. 750 ming. Filtrimiz 150 ming. Bu yoq tarafimizga esa hammomni tushirganmiz. Mana bu aristoni. Bu yoq hammomni 3 ta tarafi devordan bo'lgan, bitta tarafini gipsokardondan qilganmiz. Buni tepasi polka qilganmiz, ya'ni xladovka. Hammomni tepasi. Bu eshigi, mana hojatxonasi, dushovoy qilganmiz. Tepasi plastik. Mana bu qo'l yuvishga mo'ljallab joy tashilgan. Eniga 1,45 sm, uzunasiga 2,50, 2,5 metr. Oynasi. Tagida kanalizatsiya turba, issiq muzday suv turbalari. Xo'p, buni ikkitali kolodez qilganmiz. Boya qo'l yuvadigan kirish joyidagi отдельный kolodez. Mana bu hammom uchun отдельный kolodez qilganmiz, hojatxona uchun. Bunga endi kafeli, mana bu tagi steyashga noldan hammasi qilganligi uchun bunga общий ketgan расход 12 million pul ketgan. Mana shu tayyor bo'lishiga, shu holatiga. Shu holatida ham tayyor bo'lgan. Tagiga tepli pol unaqa narsa tashalmagan. Buni mana bu aristoni o'zidagi iliq suvni ozgina oqizib, o'sha bilan hammom ichi isiydi, o'sha bilan yuvinish sharoiti bo'lgan bu yerga. Qishloqda qisqacha bo'lsa ham hammom quraman deb yurganlar uchun bitta like, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi ishlarimizda ham chiqazamiz, to'liqroq ma'lumot qilamiz. Tepasi tagi plastik bo'lgani bilan tepasiga pol qilingan. Eshigimiz hammasi, mana shu eshik ham kiradi rasxod ichiga. 100% turishiga 12 million minus plyusi mana shunaqa rasxod bo'lgan. Bittadan like bosib qo'yasizlar. Qishloqda hammom quraman deb yurganlar uchun ozgina bo'lsa ham necha pul ketishi haqida shu ma'lumot chiqazdik.